Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Bu dunyoda hamma odamlar ham noyob, lekin ba'zilari qolganlaridan noyobroq. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga g'ayrioddiy kimsalar va ularning ajoyib iste'dodlarini namoyish etamiz. Sizlarni ularning qaysi biri ko'proq lol qoldirishini tezroq bilgimiz kelyapti. Demak, assalomu alaykum. Ushbu rolikka like bosib, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. Dean Karnezisning mushaklari hech qachon toliqmaydi. O'zining g'ayrioddiy qobiliyati haqida u maktab yillaridayoq xabar topgan. Undan 15 aylana yugurish so'ralganda u 105 marta aylangan va undan to'xtashni so'ramagunlarga qadar bas qilmagan. Bir marta 50 kun ichida 50 ta marafonda qatnashgan. Casey Legler model. U juda maftunkor va uning bo'yi 188 cm ni tashkil qiladi. Buning hech qanday hayron qoladigan joyi bo'lmas edi, lekin Casey erkaklar namoyishida ishlaydi. Kalta soch turmagi bosh suyagining cho'zinchoqligi va jiddiy nigohni ko'proq o'g'il bolaga o'xshab ko'rsatadi. Qadimgi samuraylar yengilmas jangchi bo'lganlar, ularning imkoniyatlari cheksiz bo'lgan. Zamonaviy Sayu Machi ham aynan shunday odamlardan. Uning reaksiya tezligi har kimni lol qoldiradi. U hatto uchib ketayotgan o'qni ham ikkiga bo'lib yubora oladi. Uning ko'rish qobiliyati juda yaxshi rivojlangan. Sao samuraylar maktabining direktori bo'lib ishlaydi. Ushbu shaxs yapon qilichi katanani o'ynatish mahorati bo'yicha 6 jahon rekordiga ega. U har kuni shug'ullanadi va mahoratini mukammal darajaga yetkazishga harakat qiladi. Jay Dave dengizchi Papayning haqiqiysiga o'xshaydi. U arm wrestling afsonasi va basketbol to'pini bitta qo'lida bemalol ushlab tura oladi. Vrachlar unda 4 ta jiddiy kasallik borligini taxmin qilganlar, lekin ularning hech biri tasdiqlanmagan. Jayning qo'llari kattaligi xuddi noodatiy ko'z rangi yoki lab tuzilishi kamdan kam uchrab turadigan holat. Norvegiyalik ekstremal Axel Ronning 1 kilometr bo'shliqning ustida ham hech narsaga tayanmagan holda o'zini juda qulay his qiladi. U 5 yoshligidayoq onasini yuragini xovoshlashga majbur qilgan. O'shanda bolakay uy yaqinidagi qoyaga chirmashib chiqqanda, 18 ga to'lganda u sirkda akrobat bo'lib ishlay boshladi. Keyin esa o'zining yakkaxon faoliyatini boshlagan. Masha Tilno oddiy zaporojyalik qiz bo'lgan. Bir kuni ko'chada buvasi bilan sayr qilib yurganda uni modellik agentining vakili ko'rib qolgan. Shundan so'ng u Yevropada eng ko'p talab qilinadigan modellardan biriga aylangan. Uni kosmik nigohli elf deb ataydilar. Odatda barchasi rakursga bog'liq bo'ladi, lekin ushbu qizning ko'zlari haqiqatan ham juda ajoyib. Go'yoki u shundoqqina sizning qalbingizga nazar solayotgandek. Yana bir model, lekin umuman boshqacha ko'rinish. Genetik kasallik tufayli Melanie Gaydosning sochlari yo'q va bor yo'g'i 3 ta tishi bor. Qiz moda olamiga fotoloyiha tufayli kirib keldi. O'shanda noodatiy tashqi ko'rinishga ega odamlar izlanayotgan edi. U Ramsteynning klipida suratga tushgandan so'ng juda ham mashhur bo'lib ketdi. Melanie Gaydos juda ham ko'p haqoratlarga chidadi va inson hatto yaqqol ko'rinib turuvchi jismoniy kamchiligi bo'lsa ham yuqori marralarga erishish mumkinligini hammaga isbotladi. Jill Primus hayotidagi har bir haqiqatni eslab qoladi. U 20 yil oldin nima qilgani, qanday hit tomog'iga urganini, radioda qanday musiqa tinglaganini, xullas hammasini eslaydi. Bu xuddi mo'jizadek ko'rinishi mumkin, lekin Jill va unga o'xshash odamlar uchun miyasidan keraksiz ma'lumotlarni o'chirib tashlash haqiqiy muammoga aylanadi. Jay Spriting kalori boshini 180 gradusga aylantira oladi. Bundan tashqari kichikroq bo'lgan chemodanning ham ichiga sig'ishning uddasidan chiqadi. Uning bo'g'imlari chegara bilmaydi va xohlagan tomonga burilishi mumkin. 20 yoshli yigitcha reklamalarda suratga tushib hamda butun dunyo bo'ylab har xil shoularda ishtirok etgan holda o'z iste'dodini ajoyib tarzda namoyish eta oldi. Vyetnamlik tabib Chan Hai-Wei sochimni oldirsam kal bo'lib qolaman deb o'ylaydi. Shu sababli 25 yoshidan beri sochini oldirmaydi. Uning sochlari uzunligi 6,8 metrni, og'irligi esa 10,5 kilogrammni tashkil qiladi. 50 yil ichida u bor yo'g'i bir necha marotaba boshini yuvgan xolos. Vin Hopning tanasi sovuqdan qo'rqmaydi. U Mont Blancga bitta shortda ko'tarilgan va muzli vannada 2 soat cho'milgan.
Niderlandiyalik ushbu kimsa o'z qobiliyati haqida 17 yoshida xabar topgan, shundan so'ng uning hisobida 26 ta jahon rekordi mavjud. Olimlar haligacha uning qobiliyat sirini tushuntirib bera olmayaptilar. Wim Hofning esa barchasi uning mashg'ulotlarida va o'ziga xos nafas olish usulida ekanligiga ishonch komil. U o'z ko'nikmalarini barcha xohlovchilarga o'rgatadi. Oddiy odam suv ostida 3-5 daqiqa nafas olmay turishi mumkin. Steve Severinson organizmiga hech qanday zarar yetkazmagan holda 22 daqiqa nafas olmay tura oladi. U bolaligidanoq suzish bilan, suv osti regbisi bilan va suv osti xokkeyi bilan shug'ullanadi. U hozirda sayyoramizdagi eng mashhur freedayverlardan biri hisoblanadi. Steve ham uning qobiliyatiga mashg'ulotlar yordamida erishish mumkin deb hisoblaydi. U tublik nafas yo'nalishi asoschisi hisoblanadi va shunday nomli kitob ham yozgan. Savantalar bu g'ayrioddiy aqliy qobiliyat egalari. Mega savant Kimpik dunyodagi eng aqlli odamlardan biri. Bunga uning nogironligi ham xalal bermadi. Unda miyaning 2,5 sharni birlashtiruvchi keng nerv tolalari tasmasi yo'q edi. U 1,5 yoshidan o'qiy boshlagan, 98% ma'lumotlarni eslab qolgan va musiqani yaxshi tushungan. Juda ham iqtidorli odamlarga hazilni tushunish qobiliyati begona bo'ladi, lekin hazilkash Kimpik juda yaxshi suhbatdosh hisoblanadi. Kim miyaning egasi hisoblanadi, lekin u ko'ylagining tugmasini ham o'zi qaday olmaydi. Shakuntala Devi maktabda o'qimagan, lekin shunga qaramay miyasida juda qiyin matematik hisob-kitoblarni amalga oshira oladi. Qizning iste'dodini otasi payqab qolgan. Otasi professional sirk artisti bo'lgan. U ishini tashlab qizi bilan ko'chada tomoshalar ko'rsata boshlagan. Katta bo'lgach Shakuntala butun dunyoni aylanib chiqdi va o'z iste'dodini odamlarga va olimlarga namoyish qildi. Shvetsiyalik model Ilyaning bo'yi 178 cm, ularning 108 cm oyoqlar. Albatta dunyoda oyoqlari undan uzunroq bo'lgan odamlar bor, lekin u santimetrlar sababli emas, balki oyoqlarning tanasiga nisbatan sababli eng oyog'i uzun ayol hisoblanadi. Ushbu maftunkor va nozik qiz olmalarni ezayotganiga, zanjirlarni uzayotganiga va skorodkalarni bukayotganiga bir qarang. Ma'malo taxallusiga ega ushbu fransiyalik ayol 1 daqiqa ichida eng ko'p skorodkalarni ishdan chiqarish bo'yicha jahon rekordini o'rnatgan. Giperdihoz kasalligi bilan kasallangan odamlarning tanasida va yuzida haddan ziyod ko'p soch o'sib ketadi. Sochlar odatda o'smaydigan joylarda ham o'sa boshlaydi. Bu organizm keragidan ortiq gormon ishlab chiqarib yuborganida sodir bo'ladi. Ushbu sochlar bilan kurashish mumkin yoki videoyimiz qahramoni kabi ular orqali pul ishlab olsa ham bo'ladi. Janubiy Sudanlik model Nia Kim Gadve qanchalar yorqin bo'lsa, shunchalar go'zal bo'ladi degan iborani yo'qqa chiqardi. U bilan solishtirganda oddiy afroamerikaliklar oq tanlilarga o'xshab ko'rinadi. Mening tanamning rangi nafis, men jangchilar avlodidanman deb esa Nia Kim o'zining Instagramdagi sahifasida. 10 yil $47 ming, 40 dan ortiq plastik operatsiyalar, ko'rish qobiliyati bilan bog'liq muammolar. Argentinalik Luis Patron bolaligidan elfga aylanishni orzu qilgan va buni amalga oshirish uchun u mana shunday haq to'lagan. U bolaligidan fantastik asarlarni ko'p o'qigan va ertaklar olamiga tushib qolishni xohlagan. O'zining Instagram sahifasi Luis uning yaqin odamlari yo'qligini tan oldi. Yolg'izlikka qarshi bunday yo'l bilan kurashishga nima deysiz? Xitoylik Tin Qiaopining yoshi 23 ta. U dunyodagi eng katta tabiiy ko'kraklar egasi hisoblanadi. Ularning og'irligi umumiy 22 kilogramni tashkil qiladi. Bolaligida ushbu o'ziga xoslik qizchaga ko'plab muammolarni tug'dirgan, u hatto harakatlana olmay qolgan. Tinkning tarmoqlarga joylagan ochiq-oydin suratlardan shuni xulosa qilish mumkinki, u ham pul ishlashning yo'lini topgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.